Kechiringlar vatandoshim, yomg'ir yig'ib ketdi, men tezroq o'qiyman, meni kechiringlar. Bugun yaxshi bir analiz qilatdik sizlar bilan birlikda bo'lmay qoldi. Endiki mavzu Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Majlisining yuqori darajalik vakillar umiki Dharamsala Tibet musofirlar lagerini ziyorat qildi. Mavzuli xabar 5-oyning 5-kuni Washington betida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Majlisi Avam Palatasi Asallıqlarning rahbari Nancy Pelosi xonim yetakchiligidagi ikki partiya guruhdan tashkillangan 8 kishilik vakillar umigi Tibet musofirlar lagerida Dharamsalani ziyorat qildi. Vakillar umigining ismdagi berildi, lekin men bu yerda Xitoy tili ismni o'zgartib o'tganlik uchun tarjima qila olmay qoldim, kechiringlar. Vakillar umigi ichidagi 4 nafar a'zo 2015-yili 11-oyda Tibetni ziyorat qilguvchi vakillar umigining tarkibiga qatnashgan edi. Tibet ma'muriyat mahkamasining boshlig'i Lobsang Sangay mundaq ko'rsatdi. Tibetlar ma'muriyati Amerika Davlat Mahkamasi ikki partiya guruhdan tashkillangan yuqori darajalik vakillar umigining Dharamsalani ziyorat qilishini qarshi olamiz. Amerika Qo'shma Shtatlari Avam Palatasining boshlig'i Nancy Pelosi xonim 2008-yildan keyin Dharamsalani ikkinchi qatim ziyorat qilgan bo'lib hisoblanadi. Shu vaqtda Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Majlisi Avam Palatasining boshliqlik vazifasini atqarayotgan Nancy Pelosi xonim 2008-yili 3-oyda Dharamsalani ziyorat qilganda musofir Tibetliklar tashkillagan erkinlik uchun Xitoy hokimiyati qarshi ko'tarilgan Tibet qurolli qo'zg'olonining 49 yilligini xotirlash faoliyatiga bevosita qatnashgan va qo'llagan edi. Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Majlisining vakillar umigi Dharamsalani ziyorat qilish mezgilida Tibet ma'muriyat mazgil ommaviy qatnash faoliyati, ommaviy qatnashish faoliyati tashkil etdi. Dalay Lama 5-oyning 10-kuni Dharamsalada Budda dini faoliyatiga qatnashdi. Tibet ma'muriyat televiziya stansiyasiga soat 9dan boshlab naq maydon ko'rsatishni boshlaydi. Shu vaqtda ko'rishinglarni qarshi olamiz deydi. Enlikdagi yana bir xabar, Jungoning musulmonni haqorat qilishi ajoyib g'aroyibdir. Mavzuli xabar 5-oyning 5-kuni Washington betida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Yangi bir san iqtisodshunaslar jurnali maqola e'lon qilib, Jungoning Xinjiang musulmonlariga tutgan pozitsiyasi va qo'llangan usulini tanqid qildi. Maqolada mundaq ko'rsatildi. Jungo g'ayriy va odatdan tashqari usullarni qo'llanib, turli qattiq tadbirlarni yo'lga qo'yib, Makkaga hajga berishni cheklash, o'quvchilarning Ramazon tutishini cheklash qatorli siyosatlarni yo'lga qo'ydi. Tibetlarga o'xshash Xinjiangda doiralar fuqarolarning pasportini yuqoriga topshirishni talab qildi. Chet elga chiqib sayohat qiladigan bo'lsa, tasdiq edish kerak bo'ldi. Uningdan boshqa Xinjiangning bir qism rayonlarida barliq mashina, motorli qatnash qurollariga sun'iy hamroga agash kuchi uskunalarni sapladi. O'tgan oyda doiralar yana bir tadbirni qafasdan chiqarib, erlarning soqol burut qo'yishiga ruxsat qilmay, qatnash vositalari xizmatchilarining chumparda tortgan va uzun ko'ylak kiygan musulmon Uyg'ur ayollarini ko'sa pash qilishini talab qildi. Uningdan boshqa yaqin o'tirgan qo'shinlarning bir-birini yaqin o'ltiradigan qo'shinlarning bir-birini nazorat qilishini talab qildi. Jungo hukumati Xinjiang Urumchi shahrida qo'l telefon app uskunasini o'rinlashtirib, fuqarolarni o'zaro chaqimchilik qilishga tashkilladi. Maqolada mundaq ko'rsatildi. Jungoning Xinjiangga temir qo'lliq vositalar bilan hukmronlik qilish vaqtincha uning barisimi zulmga uchrayotgan bu millat Uyg'urlar o'lkasini umidsizlantirdi. Kechiring. Xitoydan hech qachon Uyg'ur umid kutgan emas. Bu umidsizlandi degan gapni o'ylab qolmang. Bu bostirish, bu zulm, zahmat hozirgacha 50, 60, 70 yildan beri hozirgacha davomlashyapti. Hurmatli vatandoshlarim, oxirgi xabarimning 5-lik xabari bilan ostida xabarni selishtirib, tasavvuringlarga elib turinglar. Xudoyim bir kelar haftada va kelar qatimliq leksiyamizda biz bu to'g'rida
birleşip analiz qilamiz. Yağmur yağıp ketdi, meni kechiringlar vatandaşlarım.